Ras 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 ras. Start verdim. Ras. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli Ravon TV kanalimizning obunachilari. Bugun sizning e'tiboringizga navbatdagi video lavhamizni taqdim etmoqchimiz. Ya'ni Toshkent shahri, Yashnobod tumani Go'zal mahallasida joylashgan to'rxonali 107 kvadrat metrdan iborat bo'lgan kvartirani taqdim etmoqchimiz. Taqdim etmoqchimiz. Keyincha abzor videoni ko'rsatishdan oldin qisqagina reklama. Aha. Endi ashga to'ramiz. Avzor qiling. Abzor qilishimizdan oldin qisqacha reklamani ko'rib o'ting va biz boshlaymiz. Agarda siz o'z uyingizni yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating va biz atigi ushbu summa evaziga 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5ta YouTube kanalimizga joylaymiz. Nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida sizning ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling. Qani ket. Mana aziz do'stlar, kvartiramizga kirib boramiz. Birinchi qavatda joylashgan to'rt xonali kvartira. Remonti deyarli bitti bo'lgan, e'tibor bersangiz, hozir chiroqlari yo'q, lekin elektrika, santexnika, chistovaya отделка remontlari bitti bo'lgan. Kvartira shu holatda sotiladi. Mana kvartiramizga kirib keldik. O'ng qo'limizda birinchi xona, o'ng qo'limizda bu zal, da? Shift balandligi 306 cm. Bu toza balandligi, ya'ni gipsokarton pol stashkadan keyin bo'lgan toza o'lchamlar. Endi xonani o'lchamlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz aziz do'stlar. Zalning o'lchamlari 4.28 ga 3.97, ya'ni 21.3 kvadrat metr. Keng xonaga o'tamiz. Keng xonamiz yotoqxona. Bu yotoqxonamiz. Shiftga e'tibor bering aziz do'stlar. Gipsokartondan shakllar qilingan. Yana bir qaytarib o'taman, elektrika, santexnika ishlari bitib bo'lgan. O'z ixtiyoringizga va o'z didingizga qarab yoki bo'yoq yoki gulqog'oz ishlatsangiz bo'ladi. Bu xonani ham o'lchamlarini sizga ko'rsatishga harakat qilamiz. Yotoqxonaning o'lchamlari 3 ga 4.97, ya'ni 14.88 kvadrat metr. Abzorimizni davom ettiramiz. Kvartirani o'rtasida, xonadonning o'rtasida sanuzel, ya'ni bo'lingan alohida sanuzel mavjud. Ya'ni o'ng tomonda vanna, yuvinish xonasi, chap tomonda hojatxona. Xonadonning markaziy qismida koridor, xonadonning chap tomonida ham, o'ng tomonida ham derazalar bor, ya'ni tashqariga chiqish derazalari mavjud. Bismillah, endi chap tomoniga o'tamiz. Mana birinchi xonamiz bu detskaya, ya'ni bolalar xonasi. Bolalar xonasi. Bu xonaning o'lchamlari 4.98 ga 2.98, ya'ni 14.85 kvadrat metr. Bolalar xonasidan chiqqanimizda bu yerda mehmonlar uchun mo'ljallangan xona, ya'ni gostina. Televizor uchun joy, mana elektrika tochkalari ham tashab o'tilgan. Mehmonlar uchun mo'ljallangan xonalarning o'lchamlari 5 ga
42, ya'ni 22.12 kvadrat metr. Gostinadan to'g'ri oshxonaga mana o'tish joyi ham bor. Bu yerda nimalar bor? Oshxonada to'g'ri pol, ya'ni issiq pol uchun qurilmalar. Ich kontrolli gaz isitish tizimi, warm house gaz isitish tizimi, ya'ni bu kontrolli kotel. Bu yerda oshxona jihozi mavjud bo'ladi, ya'ni fartuk, kotelning fartuk uchun mana joy qoldirilgan. Oshxonaning o'lchamlarini ham sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Oshxonaning o'lchamlari aziz do'stlar 4x1298, ya'ni 12x26 kvadrat metr. Aziz do'stlar, xonadon xuddi ushbu hozir ko'rib turganingizdek ushbu holatda sotiladi, ya'ni remont 80% ga bitgan. Shuning uchun o'z didingizga qarab xohlasangiz bo'yoq ishlasangiz bo'ladi, xohlasangiz devorlarga deylik gulqog'oz ishlasangiz bo'ladi. O'z didingizga qarab remontni bitirib qo'yaverasiz. To'g'rimi? Shunaqa bo'ladi. Remont qilib olsangiz bo'ladi. O'z didingizga qarab remont qilib olasiz. Yana nima? Ma'lumotda deraza rollari qo'yilgan, plastik qo'yib, suv batareyalari, atapdagi batareyalari bor. Ular olib qo'yilgan. Ulardan aytib o'tib ketdingiz, shu bir yodon unitasi qo'shimcha. Nazorat tayyor olib qo'yilgan. Aziz do'stlar, xonadonning barcha derazalarida plastik romlar, ya'ni Aquaplast kompaniyasining plastik romlari o'rnatilgan. Bundan tashqari atapichilniy sistema, ya'ni isitish tizimi uchun mo'ljallangan radiator batareyalari ham bor. Tayyor. O'rnatilish uchun tayyor. Tizilmalari o'rnatilgan. Batareya qo'ysangiz, uyingiz doim issiq bo'ladi. Bundan tashqari uyda yana bir eslatib o'taman. Teplyy pol, ya'ni issiq pol tizimi ham o'rnatilgan. Yaxshimi ko'p? Bu yoqqa o'tsangiz, bu yoqdan turib, yorug'roq ko'rinaman. Aziz do'stlar, mana obzorimiz ham nihoyasiga yetib kelmoqda. Yana bir bor asosiy ma'lumotni qaytarib o'tmoqchi edim. Toshkent shahri, Yashnobod tumani, Guzal mahallasida joylashgan, 1-qavatda joylashgan 4 xonali 107 kvadrat metr maydonidagi xonadon sotilmoqda. Agarda siz ushbu xonadonni sotib olmoqchi bo'lsangiz, to'g'ridan-to'g'ri ekraningizda ko'rib turgan raqam orqali uy egasi bilan bog'laning va albatta barakali savdo qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.